Ro'zani buzadigan amallar. Birinchisi, ro'zadorligini bilib turib yesa va ichsa. 2. Jinsiy aloqa qilsa yoki o'zi shahvatini qondirsa. 3. Sigaret va nos ro'zani buzadi. Shom payti kirdi deb o'ylab yeb va ichib qo'ysa-yu, lekin shom payti hali kirmagan bo'lsa. Ayol kishini hayzi kelsa, bo'yida bor ayol kishi tug'sa, o'zi xohlab yoki o'zini majburlab qusish va qayt qilish. Ro'zani buzmaydigan amallar. Birinchisi uxlash. Bolani emizish. Ro'zadorligini bilmay yeb ichsa, ayollarda kasal qon kelsa, ovqatning ta'mini bilsa yoki ko'ziga dori tomchilasa, asosiy tomog'idan o'tib ketmasligi kerak. Atirlarning va ovqatlarning tutuni cho'milsa, o'zi xohlamagan holatda ko'ngli aynib qayt qilsa, g'iybat, so'kinishlik va nomahramlarga qarashlik ro'zani buzmaydi, lekin ro'zaning savob ajrini tushirib yuboradi.